Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala uşbu seyyidul ayyam gününü barçamızga barakatli kıyam olsun. Hani inşallah bugün, ötken dersimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü de insanların şefaat kılıçlığı, hisob kitob boshlanishligi uchun shafoat qilishligi haqida suhbat qildik. Odamlar qabrlaridan tirilib chiqqanlaridan keyin mehnat mashaqqatda, qiyinchilikda, azobda turib hisob kitobni boshlanishligini Allohdan so'rashligini talab qilib Odam alayhissalom oldiga borishdi. Ular Odam alayhissalom o'zimi jonim dedi. Nuh alayhissalom, Ibrohim, Musa va Iso alayhissalomlar nafsi, o'zimni nafsim, özümü nafsım, özümü nafsım dedi. Fakat yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana şu şerefli bugün uluğ şafaatını adamlarına görsetti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Men arşinin ostiga baraman. Rabbim azze ve celle'ye secde kigen halde yıkılaman. Bana şu secde tarihteki en büyük secde soblanadı. Şunda Allah da Allah menge mendan avval hech kimga ochmagan eng go'zal, maqtovga loyiq husni sifatlarni ochadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu Allohning go'zal ism sifatlarini aytib, uzoq vaqt hamd aytib turadi. So'ngra aytilanadi: "Ya Muhammad, irfa rasak, sal tu'ta, ishfa tushaffa." Alloh taolay aytadi: "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. So'ring, beriladi, shafoat qiling, qabul qilinadi." Şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka peygamberlere o'xshab özümü nafsım demeydi. O günde her bitti ata, her bitti ana dünyada farzandı üçün canını berişge tayyar bo'lgan ata analar hammasi özümü nafsım deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge sorun degene de birinci soru genersesi ümmetim ey Rabbim, ümmetim ey Rabbim, ümmetim deydi. Bu kunda siz bilan bizi canımızga fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine ağır akiradi. Şunda Allah azze ve celle aytdi: "Ey Muhammed, cennet eşkilerinin 10 eşigiden ümmetingizden hisob qilinmaydigan kişilerine kirgizin." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden 70 bin kişi birodarlar hisob kitobsiz cennetga kiradi. Qolganlari dedi Allah taolo cennetin başka eşiklerinden başka ümmetler bilen şehri gibi olup kirediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar: "Vellezî nefsi biyedihi inna bayna misra'ayni min masari'il cenne kema bayna Mekke'te ve Himyar av kema bayna Mekke'te ve Busra." Canım koluda bulgen zatke kasam ki cennet eşiklerinin orası, cennet eşiklerinin kinliği Mekke ve Himyar aralığı çelik. Yoki Mekke ve Busra aralığı çelik dedi. Demek cennetke hisob kitobsiz kiradigan 70 bin kişi cennetin 10 eşigiden birinci bo'lib kiradi. Qolgan eşiklerden Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetleri başka ümmetlerden şerik bo'lib kiradi. Allah'a kasam bu rahmet en büyük rahmet. Çünkü bu kunda insaniyet triligidagi rahmetke muhtojligidan ko'ra şu kungi muhtojligi kattaroq. Hiç qaysi payg'ambar, hatto ulul azm minar rusul bo'lgan payg'ambarlar ham mana shu shafoatni qila olmadi. Qiyomat kungi hisob-kitob payg'ambarimizning shafoatidan keyin boshlanadi. Mana shu shafoat qilingandan keyin insonlar jannatga, insonlar do'zaxga kiradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ummatidan bo'lgan bir toifa kishilar ham jahannamga kiradi. Ularni gunohlari savoblaridan og'ir kelgan. Ular Payg'ambar alayhissalom tomonidan unutiladimi? Rasululloh jannatga kirdi. Atrofida solih pokiza mo'minlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi ne'matlarning ichida. Endi jahannamga tushib ketgan, gunohlari jahannamga tortib ketgan ummatlarini esdan chiqaradimi? Allohga qasam, albatta ularni unutmaydi. Chunki aytganmiz, payg'ambarimiz siz bilan bizga ota-onamizdan ko'ra mehribonroq edi. Va mana shu mehribon zot siz bilan bizni ummatimizdan bo'lgan gunohlari ko'pligi tufayli jahannamga tushib ketganlarni chiqishini yana bir xohlaydi.
Peygamberimiz aytadılar: "La yukhrijanna qaumun min ummati minan nar bi şefaati yusammawna al-cehennemiyyun." Bu hadis İmam Buhari ve Termiziy'den. Ümmetimden bo'lgan bir qavm cehennemden mening şefaatim sababli chiqadi. Ular cehennemiler deb nomlanadilar. Ümmeti Muhammed bo'lsa ham cehennemga tushadi birodarlar. Agar günahları savoblaridan og'ir keladigan bo'lsa. Lekin shular ham ümmeti Muhammed bo'lganligi uchun chiqadi. Rasulullohning shafoati tufayli. Aytib o'tdik. Shafaat li ahlil kabair min ummati dedi payg'ambarimiz. Meni shafoatim ümmetimde günah kabiralar qilganlarga yetadi dedi. Ha, demek bu günah kabirani qo'rqmasdan qilaveraylik, baribir shafoat bor ekan bu yerda. Degan bu günah kabiralarni qilishlikka bu ruxsat emas. Balki mana shu kishilarga ham payg'ambarimizning shafoati borligini bildirishligi xolos. Mana shu shafoatning kayfiyatini Imom Ahmad keltirgan hadisda bir ajib, go'zal tafsiloti bor. Mana endi hozir jahannamga tushgan ummati Muhammadni Rasulullohning shafoati bilan chiqishligini inshaalloh ko'rib chiqamiz bu hadisda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar. İmam Ahmad'dan keltirilgan bu hadis: "İnni la avvalun nasi tanshaqqul ardu an jumjumati yawmal qiyama va la fahra." Albatta men dedi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, qiyomat kunida boshi ustidan birinchi bo'lib yer yoriladigan kishiman. Birinchi bo'lib men chiqaman dedi. Faxri yo'q. Hamd bayrog'i menga beriladi. Faxri yo'q. Men qiyomat kunida odamlarning sayyidiman. Faxri yo'q. Qiyomat kunida jannatga birinchi bo'lib kiruvchi menman. Faxri yo'q. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz chiqadi. Hamd bayrog'i payg'ambarimizning qo'lida bo'ladi. Qiyomat kunida odam bolalarining sayyidi bo'ladi. Jannatga birinchi bo'lib kiradigan zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Biz mana shunday zotga ummatmiz, birodarlar. Boshqa payg'ambarlar ham keyin kiradi payg'ambarimizdan. Va inni ati babal janna. Albatta men jannat eshigiga borib, uni halqasidan ushlayman. Jannat qo'riqchilari kim deydi? Men Muhammadman deydi. Men uchun eshikni ochadilar. Fa adkhulu fa idza al-jabbaru azza wa jalla mustaqbali fa asjudu lahu fa yaqul irfa ra'saka ya Muhammad takallam wa takallam yusma mink wa qul yuqbal mink washfa tushaffa. Jannatga kiraman. Jabbor azza va jalla mening ro'baroyimda bo'ladi. Payg'ambarimiz jannatga kirishiga Alloh taoloning ro'barasi ekanligini topadi. Va nima qiladi payg'ambarimiz? Sajda qiladi. Sajda qiladi. Shunda Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. So'zlang. Sizdan eshitiladi. Ayting, qabul qilinadi. Shafoat qiling. Shafoatingiz qabul bo'ladi." Shunda payg'ambarimiz nima deydi? O'zimmi jonim, o'zimmi jonim, o'zimmi jonim dedimi? Akalar, ota-ona qiyomat kunida bola chaqasidan tonadi, qochadi. Yauma yafirrul mar'u min akhihi dedi Alloh Qur'onda. Bu qiyomat shunday kunki kishi aka ukasidan, ota-onasidan, xotin bola chaqasidan, do'sti birodaridan qochadigan kun. Ularni shafoat qilishlik emas. Ularni joniga aro kirishlik emas. Rasululloh kirib oldi jannatga o'zi. Ummatini esdan chiqardimi? Ummatim deb so'rayapti. Fayaqul izhab ila ummatik. Alloh taolo aytadi: "Ummatingiz oldiga boring" deydi. Qaysi ummatini? Jahannamga tushib ketgan, gunohlari ko'pligi, ma'siyatlarni ko'p qilganligi sababli jahannamga tushib ketgan ummatiga boring. Ulardan qalbida arpaning donasi shalik iymoni borini jannatga kiriting deydi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Boraman. Kimni qalbida ana shunday iymonni topsam, uni jannatga kiritaman." Arpani donasi shalik iymoni bo'lsa bo'ldi. Ömrida bir marta ishonib la ilaha illalloh Muhammad Rasulullah degan bo'lsa bo'ldi. Shirk keltirmagan bo'lsa bo'ldi. Kalima keltirib o'tgan bo'lsa bo'ldi. Mushrik holida vafot topgan bo'lsa bo'ldi. La ilaha illalloh degan kalimani aytgan bo'lsa xilos bilan bir marta. Albatta jannatga chiqadi. Fa izal jabbar azza va jalla mustaqbali. Bas jabbar azza va jalla mening ro'baroyimda bo'ladi. Unga sajda qilaman. Alloh taolo boyaga so'zini qaytaradi. Shafoat qiling, shafoatingiz qabul bo'ladi. Ummatim deyman. Robbim ummatim, o'zi
arpanı donasi shari iymoni bor odam kirdi. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sajda qilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo izn berganda yana ummatini so'radi. Alloh taolo bu safar aytdi, qalbida arpani yarimtasi shalik iymoni bor odam bo'lsa jannatga kiradi. Yarimta arpa donasi shalik iymoni bor odam bo'lsa jannatga kirgizing dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytadi, qalbida yarim dona arpachalik iymoni bor odammi jannatga kirgizadi. Yarim dona arpachalik iymoni bor bo'lsa kerak odamlar qalbida. O'lgandan keyin qayta tirilishi ishongan bo'lsa kerak, aroq ichgan bo'lsa ham, namoz o'qimagan bo'lsa ham, zino qilgan bo'lsa ham, Allohni borligiga payg'ambarimizni payg'ambar ekanligiga ishongan odam bo'lsa jannatga birodalar albatta kiradi. Lekin bu jannatga kirishlik birodarlar, bu hammom bekir bir yuvinib chiqishda qilib oladi deb o'ylamaylik. O'tgan darsimizda aytdik, jahannamga bir solib chiqarilganda dunyodagi hamma huzur halovatni ko'rgan kishini dunyoda ko'rgan hamma halovati esdan chiqadi. Parvardigor, yaralganimdan beri mashaqqatdaman, yaxshi kun ko'rmaganman deydi. Shuning uchun mana shu kabiralardan, gunohlardan ehtiyot bo'lishlik kerak. Biz siz bilan mana shu ajib bir shafoatni ta'rifini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan eshityapmiz. Va faragallohu min hisobinnas va adkhala man baqiya min ummati nara ma ahlin nar. Endi bir dona arpachalik iymoni bor odam chiqdi jahannamdan. Yarim dona arpa donasi shari iymoni bor odam chiqdi jahannamdan. Endi uni uyog'idagilar qolib ketdi. Uni uyog'ida ham odam bo'lar ekan. Yarim dona arpachalik iymoni ham yo'q bo'lganlar bo'lar ekan. Alloh taolo odamlarning hisobidan forig' bo'ldi. Mening ummatimdan qolganlarini Alloh jahannam ahli bilan jahannamga kiritdi. Yana bor ekan ummatidan. Mana shu arpani yarim tasharga ham iymoni bo'lmaganlari. Payg'ambarimiz shularda ham meni nimam deyapti? Meni ummatimdan bo'lgan qolganlari qolgan do'zaxlar bilan do'zaxga kiradi. Shunda fayaqulu ahlun nari ma aghna ankum annakum kuntum ta'budun Alloh azza va jalla va la tushrikuna bihi shay'a. Kofir bo'lgan do'zax ahllari, mushrik bo'lgan do'zax ahllari ummati Muhammad bo'lib do'zaxga kirganlarga qarab turib Allohga ibodat qilganinglar, unga biror narsani sherik qilmaganinglarda foydasi tegmasin sizlarga derdi. Endi biz mushrik bo'lsak, kofir bo'lib kirgan bo'lsak jahannamga, sizlar Allohga ibodat qilgan bo'lsanglar ham, shirk keltirmagan bo'lsanglar ham kiribsizlar u jahannamga der ekan. Malomat qilar ekan kofirlar. فَيَقُولُ الْجَبَّارُ عَزَّ وَجَلَّ بِعِزَّتِي فَبِعِزَّتِي لَأُوْتِقَنَّهُمْ مِنَ النَّارِ. Alloh taolo shunda aytadi. Jabbor azza va jalla deydi, izzatimga qasamki, ularni albatta jahannamdan chiqaraman. Birodalar, Allohni bitta deb o'tgan bo'lsa, har qancha gunoh katta bo'lmasin, mushrik holda o'lmagan bo'lsa, jannatga kiradi. فَيُرْسَلُ إِلَيْهِمْ. Ularni oldiga yuboriladi. Ular jahannamdan terilari kuygan holda xuddi bir ko'mirdek qorayib chiqishadi va hayot daryosiga kiradilar. Ular unda xuddi sel loyqasida don ungandek unadilar, yangitdan unib o'sadilar. Ularning ko'zlarining orasiga Alloh azza va jallaning jahannamdan ozod qilgan qullari degan yozuv bo'ladi. فَيُذْهَبُ بِهِمْ فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ فَيَقُولُ لَهُمْ أَهْلُ الْجَنَّةِ هَا أُولَٰئِ الْجَهَنَّمِيُّونَ. Ki cehennemiyyun. Ularını cennetke, mana şunu suratta alıp borganları da, yengitten özken, peşenelerde yazığı bulan, cennet ahla eterken, on oğlar cehennemilere kendi işe. Ahri gibi olup kiradı yanlar. Şimdi Allah Teala eterdi, yok. Belki ular, Cabbar Azze ve Celle'nin, jahannamdan ozod qilgan qullari deydi. Mana birodarlar, arpa donasichalik, uni yarmichalik, undan ham ozroq, lekin iymoni bo'lsanglar, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning shafoati bilan jahannamdan chiqadi. Mana shunday bir iymoni zaif bo'lgan, iymoni oz bo'lgan kishilarga ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning rahmatini, ularga ularni najot topishiga bo'lgan harisligini ko'ring.
Mana shunday rahmatsiz bilan bizga "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin" oyatini tafsir qilib beradi. Darsimizning keyingi bobi, 3-chi bobi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni musulmon bo'lmaganlarga ko'rsatgan rahmati. Bu quloqqa ajoyib eshitilishi mumkin. G'ayri dinlarga ham payg'ambarimiz rahmati bo'lgan. O'qiymiz, eshitamiz, o'rganamiz va payg'ambarimizning qanday buyuk inson ekanligini yana bir marta ko'ramiz. Avvalgi darslarimizda Rasululloh musulmonlarga qanchalik shafqatli, rahmatli bo'lganligini ko'rib chiqdik. Endi musulmon bo'lmaganlarga ham payg'ambarimiz rahmat ko'rsatgan desa, bu ajib ish bo'ladi birodarlar. Chunki payg'ambarimizni musulmonlarga bo'lgan shafqati tabiiy hol. Chunki iymon keltirishgan, payg'ambarimizning aqidasi bilan aqidalanishgan, Rasulullohga sahoba bo'lishgan, Rasulullohga yordamchi bo'lishgan bu musulmonlar payg'ambarimizni otasidan ham, bolasidan ham, o'zlaridan ham ko'proq yaxshi ko'rishgan. Payg'ambarimiz ham ularga mehribonroq edi. Ona bolasiga mehribon bo'ladi. Ona bolasiga mehribon bo'ladi. Ammo Rasulullohni ummatiga bo'lgan rahmati, mehr-shafqati onani bolaga bo'lgan shafqatidan ko'ra ulkanroq edi. Chunki payg'ambarimiz ana aula bil mu'minina min anfusihim. Men dedi payg'ambarimiz musulmonlarga ularning o'zlaridan ko'ra haqliroqman dedi. Aytdi-ku, hamma o'zini jonini o'ylaganda faqat payg'ambarimiz bizni o'ylaydi. Shuncha rahmatli bo'lgan payg'ambarimiz musulmonlarga, ammo g'ayri dinlarni ham, kofirlarni ham, mushriklarni ham payg'ambarimizning rahmatini ichiga kirishligi bu insonni o'ylantiradigan masala. Qana qilib g'ayri dinga rahmat ko'rsatish mumkin? Payg'ambarimizning aqidasini qabul qilmagan, nubuvvatni, risolatni inkor qilgan, payg'ambarimizni o'ziga, sahobalarga aziyatlarni turlilarini yetkizgan mana shunday bir mushriklarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shularga ham dunyoda rahmat ko'rsatishi insonning aqlini lol qoldiradi. Inson aqlini lol qoldiradi. Insoniyatga, umuman odam bolalariga islomni, nazari islomni qarashi qanday bo'ladi? Musulmon bo'lmaganlarga musulmonlar qanday muomala qilishli kerak? Bu masalada ham islomni aniq manhaji. Aytamiz-ku, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam taraktukum ala mahajjatin bayda deganlar. Men sizlarni o'zimdan keyin oppoq, tekis, keng, yorug' yo'lga qo'yib ketyapman. Bu yo'lni tuni kunidek. Ya'ni bu yo'lda qorong'ulik yo'q, ravshan ham yo'q. Bu yo'ldan faqat Alloh urganlar adashadi. Modomiki hayotda siz bilan biz g'ayri dinlar bilan aralashib yashashligimiz bor ekan, hayotda bir qismi ekan mana shu narsa ham, demak bunda ham payg'ambarimizni ko'rsatgan nimasi bor? Ko'rsatmasi bor. Bilamizmi shu narsani? Ayrim holatlarda eshitib qolamiz, bu deydi mushrik bu deydi. Buni sekin pulini olib turib kech borsa bo'laveradi. Bu deydi bu nasroniy bu deydi. Bu deydi men qilib borsa bo'laveradi, bo'laveradi ular ekan. Unaqa emas. Unaqa emas. Mana hozir o'qiymiz hadislarni, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotidagi bo'lgan voqealarni ko'rib turib, islomimizni yaxshi bilamiz ekanmi degan savolni beramiz o'zimizga. Shularni eshitganimizdan keyin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni g'ayri dinlarga ko'rsatgan rahmati. Buni o'qib o'rganishlikdan avval birodarlar, islomni odam zotiga bo'lgan munosabati, shariatimizni odam bolasiga bo'lgan qarashini nazarni bilib chiqishimiz kerak. Birinchidan odam bolasi mukarram va muazzam zot. Qanaqa odam bo'lishini farqi yo'q. Musulmonmi, kofirmi? Oqmi, qorami? Qarimi, yoshmi? Ahamiyati yo'q. Odam bolasimi? Shariat bu odam bolasiga aziz, mukarram maxluq deb qaraladi. Va mana shu odam bolasi chiroylimi, xunimi, go'zal deb qaraladi. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Laqad xalaqnal insana fi
ahsani takvim. Biz insonni eng go'zal suratda yarat. Mana shu turishinglarchi birodarlar, eng go'zal surat. Demak, odam bolasi bormi? U aziz mukarram. Nimasi bilan aziz mukarram? Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibati wa faddalnahum ala katirin mimman khalaqna tafdila. Mana oyat dalil bu so'zimizga. Alloh taoloning Isro surasidagi ushbu oyati dalil. Dar haqiqat, deydi Alloh taolo, biz odam bolalarini aziz, mukarram qildik. Odammi? Odam alayhisalomni zurriyotimi? Aziz, mukarram qildik hammasini. Va ularni barru bahrda, quruqlik va dengizda ot va ulovlar kemalarga chiqarib qo'ydik. Hamda ularga halol pok narsalardan rizq roz berdik va ularni o'zimiz yaratgan juda ko'p jonzotlardan afzal ustun qildik. Qarang, bu ikrom, bu takrim, bu hurmat hamma odam bolasini o'z ichiga oladi. Musulmonga ham, musulmon emasga ham bu rahmatni, bu izzatni, bu karamni soyasi tushadi. Qarang, odam zotini bolasini mukarram qildik dedi. Quruqlik dengizda ko'tardik dedi. Pokiza rizqlar bilan rizqlantirdik dedi. Ya'ni hamma odam bolalarini boshqa Alloh yaratgan mahluqotlaridan, Alloh taolo yaratgan boshqa mahluqotlaridan aziz qildik dedi. Mahluqotlar nima edi? Osmon edi, yer edi, hayvonlar edi, shamol edi, daraxt nima bor? Mana shularda hammasidan ko'ra inson bolasi afzal dedi. Otamiz Odam alayhissalom eslanglar birodarlar, ilm o'rgatib farishtalardan ham afzal qilgan edi. Farishtalarni Odam alayhissalomga otamizga sajda qildirgan edi. Demak, islom odam bolasiga bu aziz va mukarram maxluq deb qaraydi. Dini qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Demak, bu izzat, bu ikrom bashariyatni hammasiga yetdi. Shariatimiz har bitta bandida odam bolasi uchun izzat ikrom mavjud. Demak, shunday ekanmi? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotida ham albatta bu narsa ko'zga ko'rinishligi kerak. Mana shu narsa payg'ambarimizga dushman bo'lganlarga ham Rasululloh shafqatli bo'lganligini tushuntirib beradi. Payg'ambarimiz odam bolasi bilan muomala qiladi. Tirik jon, inson nafsi bilan muomala qiladi. Shuning uchun shariatimizda ro'parasida turgan odam musulmonmi, g'ayridinmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar uni tahqirlab, xorlab bo'lmaydi. Haqlarni poymoq qilish mumkin emas. Bu haqida Qur'on oyatlarida juda ko'p bir siz bilan bizga ogohlantirishlar bor. Alloh aytadi: "Vala taqtulun nafsallati harramallohu illa bil haqq." Alloh o'ldirishni harom qilgan jonlarni o'ldirmangiz, magar haq bilan. Shariat ruxsat bergan hadlardan tashqari o'rinda bir inson ikkinchi insonni o'ldirishiga harom. Garchi u musulmon bo'lsa ham, musulmon bo'lmasa ham. Tushunarli, birodarlar. Begunoh, sizga tajovuz qilmagan, shariatda haddini buzmagan odamni qatl qilishlik shariatda harom qilingan. Bu o'rindagi hukm ommaviy, hammaga tegishli. Shariatimiz zulmni har qanday bir ko'rinishini inkor qiladi. Qiyomat kunida ham Alloh taolo hatto kofirlarga ham zulm qilmaydi, birodarlar. Kofirlarga ham zulm qilmaydi. Va nadaul mawazinal qista li yawmil qiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Qiyomat kundagi prinsiplarda birinchisi adolat, birodarlar. Biz qiyomat kuni uchun adolatli mezon tarozilar qo'yurmiz. Bas biron jonga zarracha zulm qilinmas. Kofirlar jahannamga kirsa, adolatli hisob bilan kiradi. Zulm qilinmaydi ularga. Bu qoida ham hammaga tegishli. Bu o'rinda nafs deb turib Alloh taolo musulmon nafsga zulm qilinmaydi demayapti. Umuman nafs bormi? Odam bolasi bormi? Ularga zulm qilinmaydi. Insoniyatga, bashariyatga shariatimiz, dinimiz mana shunday qaraydi. Bu qarash hurmat, ehtirom, takrim qarashi. Shuning uchun dinimizga
tajavuz kılıyken, dinimizde tuhmat kılıyenler eşitip koysun ki, insan balası var mı? İslam onu izzet ikram kıladı. Bir Yahudi'nin cenazesini alıp geçişiyatken de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onundan türdü. Ve bana şu mevkifte ümmetki bir acayip güzel ders verdi. İmam-ı Müslim'den getirildi. İbn-i Abi Layla'dan rivayet kılınadı. Kays ibn-i Sa'd ve Sahl ibn-i Hunayr. Bu ikkala sahaba Kadisiyye'de idi. Fars'ta. Fars'ta. Macuslarını, otke sığana odgenlerden yürtüde. O ikisi oturuşken de bir macusilerden, müşrilerden, macuslardan bugün bitti adamın cenazesini kötere ötüp alıştı aldı. Bu ikkala sahaba onudan türdü. Şunda onlar yakarab bu yer ahliden dedi. Yani şüyerlilerden, macuslardan dedi. Turaslar mı dedi de indi. Hürmat, şuna hem hürmat kılı turaslar mı ordinilerden? Bu sahabalar mı deyişti? Elbette Resulullah'ını aldıdan bir cenazanı alıp ettiler. Ayet bir şey yaptı Peygamberimizden körgen narsasını. Peygamberimiz aldıdan bir cenazanı alıp ettikkeni de Peygamberimiz onudan türdü. Peygamberimizgi adamlar o Yahudi deyişti. Peygamberimiz aleyhisselat nefsen ahir nefsmez mi? Ahir adam olasımız mı dedi? Burada da cenazan alıp tüketirken de maşına bulan çekeke çıkıştıkımız Müslüman nefs gibi bugün hürmet buladı. Şunerli mi? Şunerli gel çekeke çıkıp duruştuk. Mayyetini kötarıp getirirken de tohtap, her iyi adamı hakiki dua koyuştuk. Onge izzet ikram körsatıp koyuştuk. Siz bilen bizge lazım bugün iş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi'ni kötarıp ötüp getirirse onudan turup onge hürmet bacak yatırıp koyuyordu. Yahudi bu dese adam balası nasıl mı diyordu? Yani bu Yahudi kimidi? Yahudi kimidi? Resulullah'ın zamandaş bu genidi. Resulullah'ın ayet mucizelerini körgenidi. İnkar kıbomi diyen dalillerini eşkenidi. Lekin bari bir kafirlik içi koyanidi. Kafirlik içi kalbam yetmeye biraderler. Kafirlik yetmeyendik. Yani peygamberimizge ve sahabalarge düşmanlık giden aziyet yetkizgen Yahudilerden idi. Yani bu Yahudi dişi biraderler atına yetişmedi sahabalar. Yahudi de bu işte. Eğer ata aytilanı falancı Yahudi boyanı da, ihtimal o şu Yahudi Müslümanlarla münasebeti yakşıydı. Hulka yakşı boyanı da. Şunun için Peygamberimiz onudan türdü değilişi mümkünüdü. Aytilmedi. Notanış ihtimal aşaddi Yahudilerdendi. İhtimal ahlaklı Yahudi. Lekin farksız. Adam bolası ölüptü mü? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onudan türdü. Yani bu ikkala sahabi, bana şuna seni körgen iki sahabi, macusini alıp ötken payette onudan türdü. Çünkü Resulullah'tan bana şunu tabiyeni körgenmedi. Müslümanların gayri dinlerge buladırken münasebeti şundayı buladı. İslam'ın karışı şundayı buladı. Şu fikir buradalar. Gayri dinler bile muamele kılıyken paytımızda kellemizde turuşluyuk gerek. Bana şuna seni isten çıkarmayalım. Akulu kavli hada ve estağfirullah li ve lekum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.